Instagramda virusday aylanayotgan bu salatni men ham tayyorlab ko'rmasam bo'lmas. Mazza mazali. Qani, ketdik. 3 dona pomidorlarimizni katta bo'laklarga bo'lib olamiz. Чеснок larimizni mayin bo'laklarga bo'lib, navbatni ko'katlarga beramiz. 3 xil o'zingiz yoqtirgan ko'kat, чеснок, murchni birlashtirib, yaxshilab aralashtiramiz. 1 osh qoshiq tomat, yarim litr suv, yarim qoshiq tuz, yarim qoshiq shakar, yarim qoshiq olma sirkasi solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Ha, aytgancha, shakar tomatni taxirini olishi uchun, bilasiz a? Tayyorlayotgan paytingizni o'zida ishtahalaringiz ochilib ketishiga man kafilman. Зелень, pomidor, зелень ketma-ketlikda bankamizni to'ldirishni boshlaymiz va oldindan tayyorlab olgan tomatli сок imizni ustidan quyamiz. Bankamizni og'zini yopib, yaxshilab aralashtiramizda, iloji boricha bir sutkaga холодильник ka qo'yamiz. Bir kechaga qo'ysangiz ham bo'ladi. Bu salatimizni yana bitta siri eng mazali pomidor tanlashdadir. Albatta tayyorlab ko'ring. Uydagilaringizga yoqadi degan umiddaman.